Assalomu alaykum hammaga, Feruz o'z kanalining obunachilari. Mana bugun biz Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumani Chorshanba mol bozorida syomkamiz bo'lyapti. Bugun sanamiz 6-mart, hafta kuni, payshanba, har payshanba kuni bo'layapti do'stlar. Soat vaqti 1 dan 4-5 gacha davom etyapti. Do'stlar, kanalga obuna bo'lmay ko'ryapti, ko'p kishi obuna bo'lib qo'yinglar. Qilgan mehnatimizga bitta-bitta layk bosib chiqib ketaveramiz. Fikr mulohazalarimizni kommentariy yozib qoldiraveramiz. Do'stlar, layk bosamiz, ko'proq kengroq tarqalsin kanal rivoji uchun. Do'stlarimizga поделиться qilib qo'yamiz. Qani, biz boshladik do'stlar. Mana ona bola sigirlardan boshlab oldik. 25 million aytilyapti, 18 million bozor qilyapti, ha aka. Bolasi urg'ochimi? Birinchi qorin, ha? Birinchi qorin. 18 million bozor qilyapti. Сейчас. Yani ikkita shivitimiz bo'g'oz akami aka bular? 8 oylikdan bo'g'oz. Bir oydan bo'g'oz? 8 oy, 2 oy. 8 oylik ko'k bo'g'oz. 65 million. Bozor qilib aytilyaptimi? Bozor qildi 65 million. Birinchi tug'ishi bo'ladi, ha? 65 millionga jupiga bozor qilgan. Nechi aytyapsizlar? 80? Nechi pul aytyapsiz jupiga? 38 dan biz o'zimiz. Ha, har biriga 38 dan. Telefon nomerini aytib qo'ying aka. Yo'q, sotiladi sherga. Sherga sotiladi, shart emas, bo'ladi. 38 dan har biri 65 million jupiga narx bozor pul chiqargan. 8 oydan bo'g'izi ikkovi ham. Xo'p, sizga sotamiz ham nomer qoldiraman. 20 million 16 yarim bozor pul chiqardi. Balasi urg'ochi, ha? Urg'ochi birinchi qorin. 16 yarimga puli chiqdi. 23 million har biri, ha? 26 so'rayapti. 26 million. Bunisi 23 million. To'q bo'g'oz, yaqinga to'q ekan. Qaysi? Qancha? 23 million bozor qilgan, 26 million bunisini qilgan. Telefon nomeri aytasizmi? 94 99 082 02 04. Akamiz bog'lanaversa Sharsabz. To'q bo'g'oz. 23 26 qilgan. Kelishaverasizlar. 25 million aytilyapti. Qancha kami bor? Baylang, baylang. Balasi u kichik ekan. Balasi u kichik. 25 million aytilyapti, 20 million bozor qilgan. Balasi u kichik. 5-6 ta suti bor, ha? 6 ta suti bor. 6 ta. Nechinchi qorin? 7 qorin. 7 qorin. 20 million qilgan bo'lsa, ozroq xayri qolganda shundaymi? Ha, berma. Xayri qolgan ozroq. Shunday deyapti. Endi bozor realni qildimi 20 million? Balasi u kichik. 33. To'q bos. Like bosing deng. Like bosing. Bir. Obunachilar bosyapti, ashad muxlislarimiz. Ko'plar bosmayapti-da. Balasi bumi? Ovozchi. Bu kichik balasi. Bu yaqinga tuqqan, ha bu. Bir haftalik bo'lgan. 33. Puli. Uchinchi balasi. Uchinchi balasi. Puli qancha chiqdi? Puli. Uchinchi qorin. Yo, bozor qancha pul chiqardi? Sizga so'rayapti, 29 so'rayapti. 30 million, 29 million. Balasi u kichik. 97lik 618 618 26 26 90. Chorshaminiki. Telefon qilaverasiz. Uchinchi qorin. 10 ta suti bor, ha? 10 ta sut beradi. Balasi u kichik. Ya zo'r, yaxshi sigir ekan. Ha, 29-30 million qilgan uchinchi qorin. Balachasi urg'ochimi? Urg'och. Birinchi qorin, ha? Nechi pul aytyapsiz? 23 million puli chiqdi. 28 o'zlari aytyaptilar. Birinchi qorin bo'ladi, birinchi qorin aytdik. Suti 10 ta bor, ha? Zo'r ekan. Biri 30 ha bu. Biri 30 beramiz kattasi. Ha. Birda birinchi qorin. 23 million. Palatchasi urg'och 28 aytilyapti. 23 savdosi bo'lyapti. Bir aka. Mana 23 million jazman savdosi bo'lib turibdi. Mana hamma savdo ustiga ko'rsating deydi-da, endi kimlar xohlaydi, kimlar xohlamaydi, tushunasizlar. Mana savdo ustiga akamiz 23 million jazman so'rab turibdilar, berilmayapti. Mana shu sigirda 28 ozroq xayr qo'ysa ketadi mana. Savdoni ustiga bo'lyapti. Ha, keyingisi qancha bo'ldi bu aka? 25 baho qo'yaman. 25. Puli qancha chiqdi? 20 so'rayaptimi? 21. 21 so'ralyapti. 21. Ikkinchi bola urg'ochi. 3. Ikkinchi bola. Ikkinchi balasi, ha bu. 13 ta suti bor. 13 ta suti bor. 21 bozor so'rayapti. 90lik 878 878 16 16 83 80 3 3 qayerdiki? Sharsavz. Sharsavzniki bo'ldi. Qiziq bo'lsa, narxi yoqqan bo'lsa, mana qiziq bog'lanaverasizlar. Nomerni qoldirib qo'ydik. Bittani. Bu 25 buni ham oldimi? Buni bilmayman, buni 22 25 dan. Endi nima bilan olingan varianti bilanmi aka bu? Egasi yo'q ekan. Boshqa tonna bo'laman deganlar mana. Aytishlari bo'yicha 23 million ya 22 million buni. 23 million unisini oldik deyapti. Baho beraverasizlar. Arzonmi, qimmatmi? Bu olingan varianti bo'ladi. Biri 10, biri 10, biri 15 yosh buzoqlar. Mana ikkinchisi. Mana shunday ho'kizlarni tanishtirishda davom etamiz do'stlar. Like bosib turamiz do'stlar. Ko'p kishi aytyapti savdoni ustiga oling deb. Ko'p kishi xohlamaydi, shuni ham inobatga olasizlar. O'zi chiqishda xohlamaydi. Molimni oling deydi, o'zimni olmang deydi. To'g'ri tushunasizlar, har xil odam. Biz bari narxini bildirib qo'yamiz, shunga yarasha like bosib turinglar. Ana qancha qilyapti? Necha pul aytilyapti? 30 million aytyapti. 27 millionga puli chiqdi. So'rayapti, bermayapti. 27 million pul chiqdi. Necha biri 25, biri 30 ham chiqgan deyman. Biri 30 bo'ylaga, biri 30 da aytamiz. 27. Mana katta ho'kizlar kirgan do'stlar. Mana tomosha qilib ko'ramiz. Mana shular hammasi 20 ming, 20 tagiga. 20 million, 20 million, 22 million. Mana bunaqalar 26, 25 mana shu atroflardagi ho'kizlar bilan. Katta ho'kizlar. 45. 45 million. Mana qarani. Boramiz. 31 millionga qildi buni. Birov 40 bo'yiga. 35 aytilyapti. Katta ho'kizlar. 45 million qilgan baho beraverasizlar. Birov 40 bo'yiga. Katta ho'kiz. Birov 40, birov 45 ham chiqar ekan. 26 puli qancha? 24,5 bozor puli chiqdi. Buzov, oyoq poyalariga qaraymiz. Poyasi qayon bo'laman degan ovoz ekanda. Hali yosh ekan. 24,5 jazman chiqdi ha. Tonna bo'ladimi shular? Tonna bo'ladi ha shular. Tonna. Necha pul bo'ldi? 45 ga baraka bo'ldimi? 45 million, 50 million bo'lsa 45 million bozor so'radi turibdi shuni. 50 million aytilyapti. Ha. Katta o'zi gigant. Masalan, poychaklar yoki ana 16,5 ga chiqdi. 12,5 18 aytilyapti. 16,5. Birdan sal o'tgan. Shoxli ekan. Ochiq, sanam bilan bo'yi. Menga qarang, birov Qancha so'ralyapti? 15, 16. Bular qancha bordi? 13 million. Yosh o'tkinchi. 13 million. Puli chiqdi. Bu qancha chiqdi? 7, 17,5. Yaxshimi bular? Ha? Lak bosyapsizmi? Ha, obunachi bu. Lak bosyapti. 17,5 necha aytilyapti? 20 deyapmiz. 20. 12 jazman puli chiqdi, ha? Yaxshi suvchi ekan. O'z ko'rib qo'yaverasizlar. 16,5ga. Necha aytilyapti? 18, 20. 20. Jazman 18 puli chiqdi. 18 puli chiqdimi? 16,5ga jazman. Ha, 16,5ga jazman so'radi. 16,5. 1.20 desak ham qo'ylariga 16,5ga jazman puli chiqdi. Ben nechi pul deyaptilar bilmayman. 18 million qo'lni ushlang, ha, qo'shing. Bir ikki so'm qo'shing. Ha, bitta, bitta. Ha, bo'ldi, sizni olmayman mana aka. Meni olma deyapti. Oling. 18 million, ha, yomon emas. Nechi pul aytyaptilar bu? 22 aytiladi, ha, 1.20 bo'yiga. Bu o'zimni olmadi dedilar. 18 million mana jazman qilib turibdi akamiz. 18 million puli chiqyapti. Ha, baho beraverasizlar mana shunday sifatli ho'kizlar. 18 million 20 ni tagiga. Yosh bo'lgani bilan sifati bor. Inobatga olasizlar. Ha, ketlari. Hali. Yaxshi. Ha, kichikroq, mayda, ixchamroq ho'kizchalar keldi. 28 jupiga qilgan, shunday. Mana ikkinchisi Uni qara. 13 qilyapti u qarani. 13 mi? Ha, buni 14. Buni 14 qilyapti. Xayri qolganmi ishqib? Ha, bor. Hozir xayri qolgan, ha? Shunday. 13 ga 14. Jazman bo'lsa ketadi. Tamam, ketdi. 13 ga 14 bo'lsa 27. Jupiga so'ragan bo'lsa, ozroq xayri bo'lsa ketadi. Nomerni aytib qo'ying, ha? 91lik 91lik 460 460 94 94 89. 89. Choshshami? Chaqardim ularni. Chaqardi mollari. 27 million jupiga. 1.20 chiqadi, ha? 1.18, 1.20, 1.20 emas. 25. Boq ko'rganga bo'ladi, ha, shular. Ikkinchisi 27 million jupiga qilingan. 27,5, 28 million bossanglar ikkita ketadi. 9,5 mana bu, ha, 9,5. Buni 10 dedizmi? 13,5 bozor qildimi? Ha, 11,5 so'rayapti. 13 o'zi aytyapti. 11,5 buni so'ragan. 9 million buni so'ragan kichkinasi. Yaxshi, yomon emas mana. Izi ko'p. Nomer aytib qo'ying agar. 95lik 336 224 oxiri. Qayerdagi? Shahardiki. Bo'ldi. Sizga bog'lanaveradi. Mana lekin mana chiroyli o'kicha ekanlarga mana shular. Da olib turib lalmiya qo'yib beraversa, ha? Mana. Yo, uzoq bir ko'klamga yursa yaxshi bo'lib ketadi mana shular ham. O'sadi buzoq. O'sadi buzoq. Ha, bo'ldi, sizga bog'lanaveradi, kelishtirib berasiz. Ha. Bir 10 ta olib turib yaylov qo'yib yuborsa, bir sezonga shular biriga bir taylab beradi-da, shunday. Shunday. Ha, 9 million qilgan. 10,5ga mana shu so'rabdi, 10,5ga. Ho'kizmi, urg'ochi ekanmi? Voy jo'ra, buni necha bo'ldi? 12 million. Qimmat. 10 million, 12 million. Tanalar. Bozor qancha qilgan mana shu bardak bo'lyapti. Necha pullar ekan bular? Mana shu video oldik. 6,5 dedilar. 7,5gacha ekan tanalar hammasi. 7,5 dan kami bor mana shu partiyani. Bitta mana shuni 6 millionga beraverar ekan. Bo'lgani 7,5 dan kami bor. 7,5 qilyapti. 7,5 qilyapti aka. O'sha, bu ham ho'kizmi? Bu ham ho'kizcha 6,5 qilyapti. 6,5. 7,5 bilmaymiz aka. 7,5 ga. 7,5 ga. Bunisini 6,5 so'rayapti. Bunisini paroda-da. 7,5 ga berilyapti. Paroda-yu. Buni 7 ga berilmayapti, ha? 6,5 ga. Ikkovi ham ho'kizcha. Baho beraverasizlar. Bo'yiga qancha? 1 metr bor, ha? 1 metr. 7,5 ga berilmayapti. 100 ming qo'shsa beraverasiz. 100 ming xayri qolgan, shunday. 100 ming qo'shsa o'ylab ko'ramiz aka. Ha, o'ylab ko'rasiz, ko'p ham yomon emas, 7,5 ga sifati bor ekan. Qimmatmi, arzon fikrlar yozaverasizlar. Mana shu ahvol. Ho'kizchalar 7,5, 7 million, 6 million mana shu ahvol. 1 metr 90 santimetr bo'ylariga. Shuni anavi chiqaring birinchi YouTube'ga. 5,5 so'rayapti, ha? 5,5. Qancha 6 aytilyapti? Ha, 90 santimetr urg'ochi buzoq. 6 oylik. Bir. Obunachilar bag'lar. Mana 5,5, 6 million, 5,5, 5 million har xil bozor so'raganda, urg'ochidan olgan qimmat. Obunachilar bilan hammasi like bosadi. Urg'ochilar qancha bo'ldi aka? Urg'ochilar narxini ayting. 6,5 dan. 7,5 bunisi 7,5. Shunday anaqa mana arzonroqlari bor ekanki mana bu yoqqa. Kattaroq. Bir munchani 6 million, 7 million deyapti. Urg'ochi. Buni qancha so'rab oldi manasini? 5 million 600. Bunichi? 6 million 800. 6 million 800, 5 million, 5,5 million. 5,5 ni tepasiga eng arzoni 5 million, 5,5 tepasiga ekanda. Xulosamiz shu urg'ochi. Bundan avvalga ov bo'lmaydi. Urg'och tanalarni 5,5 eng arzon tana 5,5. Ne bu navbatga olib qo'yasizlar. Qancha bo'ldi? Birovni qog'oz keladi bu. Egasi bilmaysiz. Aka, bilmayman. Hozir ushlab 5,5 6dan shundaymi? 6dan bermadi ekan. 6dan berilmadimi? 12 ga. Ikkovi ham sifat chiroyli urg'ochi tana. Ikkovi jumiga 12 ga berilmagan. Bir 6,5 dan mo'ljallayaptimi egasi ham. Bu qancha? Necha pul bermadingiz buni? 6 million so'ra. 6 millionga. Bulardan ko'ra bu sifatga 6 millionga. Siz ham 6 ga bermagansiz urg'och. 100 ming qo'shsa beraverasiz taksi pulini. Bu tarafdan kichkina buzoqlar olib keldik do'stlar. Ho'kizlar chiqardik, inabala sigirlar chiqardik. Hammasidan 5 ta, 6 ta chiqardik. Hisob kitob qilib olaverasizlar. Ko'p olganning foydasi yo'q. Hozir qo'y echkilar, qo'y echkilar. Hammasini narxini tanishtirib boramiz do'stlar. Like bosib turamiz. Qo'zilardan eng arzondan eng qimmatdan ko'rsatib boraveramiz. Like bosib, qo'llab-quvvatlab turamiz do'stlar. Mana bu yoq kichkina qo'zichalar chiqibdi-ku. Qanchadan bo'lyapti bular? Narxi 19 dan. Qo'rqitmagan odam bular. Kichkina urg'ochim bular. Ya qanchadan bozor qancha so'radi? 1 million 200, 1 million 300 shunday ya. Bir yarimdan baland deyapti, bir yarimdan baland. Bular nima ekan? Sog'liq ha bular. Yoshi sal keksaroq, chori deyiladi. Emas, yosh qo'y. Yosh. Qancha ina bola? Ina bola 4,5. 4,5 dan. Bozor qancha qildi? 3,5. 3,5 4 qilyapti. 3,5 4 million. 3,5 million ina bola qo'y olsa bo'ladi, chori. Ballalari qo'chqor mana. Eng arzoni qo'ylar shular. Qo'zichalar mori chiqibdi-ku bu yoqqa. Qo'zichalar oqtaramiz. Qancha bo'ldi aka bular? Ular aka 2 million 200 dan deyapti. 2 million 200 dan. Urg'ochi qo'chqor aralash ha bu yerga. 3 urg'ochi bor, hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Bozor qancha bo'ldi? Optim. 8 dan so'radi aka buncha. Bilmadim 18. Ya qo'zilar buncha qimmat. Boshqacha ekan. 18 dan. Optim so'ralgan, berilmagan. 2 million 200 dan egalari boqayib turibdi. Mana baho beraverasizlar. Necha oylik bo'ladi aka? 2 oylik qo'zilar. 18 dan bermagan. Qo'zilar qancha bo'ldi aka, qo'zilar? Ular aka 16dan deyapman uchtasini bittaga. 16 dan. Ularchi? Ular 18dan deyapman. 18 dan. Urg'ochimi? Urg'ochi bunda bitta qo'chqor, unda bitta qo'chqor bo'ladi. Qolgan urg'ochi, ha? Urg'ochi. Bittadan ikkita qo'chqor bor ekan. Optimga qancha berasiz? Optimga ular 1 million 500 dan so'radi aka. Ularni uchovini 4 million. 1 million 200 dan ham deng qani. Sizlar bir obunachiga kelishtirib bering aka. Bir rahmat aytsin. Feruz o'z kanalida olib rahmat deb qo'ysa bo'ldi. Bitta kommentariyaga yozib chiroyli bir fikr bildirib. Bormi izi ko'pmi buni? Izi bor ha aka. Bitta narx ayting, kelishtirib astagina. Telefon Yerdan bo'lsa beraman aka. Bo'ldi, nomer qoldirib qo'ying ha. 95lik 95lik 018 018 91 88. 91 88. Qayerdan topadi? Qamashidan men. Ha? Qamashidan. Qamashidan. Bo'ldi. Telefon qilaversak yetkazib beramiz aka. Qamashidan. Izi ko'p ha aka. 1.5dan mana ana qilaversa urg'och qo'chqor talla oladi-da. Dastlabkasi bormi? Kelishamiz aka. Ko'proq olsa bor-da. Telefon qilsa kelishamiz aka. Bo'ldi. Yaxshi, yomon emas, mana qo'chqorchalar. Mana 1.5dan optim bo'lsa ketadi deyapti. 18 dan aytilyapti. Bular qanchadan? Bular 2,5 dan. 2.5dan. Qo'chqormi, urg'ochimi? Ikkalasi egizak ikkalasi. Ha, qolgani qo'chqor, ha? Ikkitasi urg'och, qolgani qo'chqor. 2.5dan bozor qancha qildi? Ha? 22dan qilyapti. 22dan. O'zi 2 million 200 dan 2.5dan aytilyapti. Necha puldan beramiz? 18 dan beramizmi? 19 dan optim bir joyga. Ha? Necha puldan beramiz? Xullas, xulosamiz 2.5 dona olsa 2.5 ga chiqadi-da. 2 million 400 2.5 ga chiqadi ekan. Mana shunday katta. 4 oylik bormi? 2 oylik, 2,5. 2 oy, 2 3 oylik shundayda. Yo'q. Oldin kano yo'q ha? 1 million 600. Urg'ochimi? Bering, berayoring. Hadeb 1 millionga beradi aka bular. Sezoni boshlanmadi-da, ha? Boran. Sezoni. 1 million 600 ming savdosi bo'lyapti. Urg'ochi. Katta qo'zi qo'chqorlar bular. 3 million 200 dan aytilyapti. Bozor qanchadan qilyapti? Bozor 28 yo'q. 2 million 800 bozor qilyapti. Qo'zi qo'chqor katta. Yaxshi. Mayda qo'zidan ko'ra mana shu katta qo'zini olgan ma'qul-da. 2 million 800 dan bozor qilgan. 3 million 200 dan aytilyapti. Sizlar 20 kiloni tagiga bor hozir. Toza go'sht ham 20 kiloni tagiga. 20-25 kiloni tagiga bor. 28 3 million 3 million 300. Demak, kimga qiziq bo'lsa nomerni qoldiramiz. 90lik 893 893 02 09. 02 09 mi? 09 shahardagi, ha? Sharsabz. Izi ko'p, qaroch buni. Shunday. Hozir buni 100 ta 100 ta boquvga oladi-da shundaymi? Ishga olib, ishga bo'ladi. Qancha bor? Primer 20 dan ziyod bor, ha? Yo'q, 25 dan ziyod. 25 kilodan ziyod. Ha, telefon nomeri qoldirib qo'ydik. Bu 70 santimetrdan mi? Yerdan o'lchab. Ha. 72, 70. 70 72 ya bo'ldi. Tushungan tushunadi. Mana 2 million 800 qilgan. Ha, baho berib qo'yaverasizlar. 25 dan kami yo'q. Toza go'sht 25 dan bor. Katta qo'chqor nomer qoldirdik. Bog'lanaverasizlar, bitib qolsa rahmat deb qo'ysa bo'ldi, kommentariyada bitta like qo'yib qo'yamiz. Bo'ldi. 30 kilodan ziyod mana qo'chqorlar. 3,5 bozor qilgan. 3,5 bo'lsa berasanmi? Berasan 3,5. 3,5 million bo'lsa beraman deyapti. Bittasi 3,5 million. Baho beraverasizlar. 35 kilo, 30 kilodan ziyodda. Buni oldingizmi, o aka? Oldingizmi buni? Sotilyapti. Sotilyapti. Nechi pul deyapti? 4,5ga yo'q unisi. 4,5ga berilmayapti. O'zi 1 metr bor ekanmi deyman bu yerga? Katta. Nasi anaviga olsa bo'ladimi urug'likka? Nomerni ayting ha. Bizdan emas, hozir keladi. Ha? Hozir keladi. Siz egasi emas, 4,5ga berilmagan. Egasini keladi, bu aka nomerini qoldirib qo'yaylik. Urug'likka 1 metr ekan bu ham o'zi ham. Qani egasi? Indamay ko'p edi. Nomerni ayting aka, urug'likka. Siz ayting nomer. Ha, urug'likka so'ragan obunachilarimiz uchun nomerni qoldiramiz akani. Ayting ha. 97 97lik 639 639 88 16. 88 16. Ha, 06 oxiri. Qayerda ekan? Zachkana. Zachkana. Olay hojiga. Bu ana nima bo'lgan bu? Qo'zi. Qo'zimi hali? 48. 4 million 800 mingga berilgan. Qo'zi ekan mana. Urug'likka o'lib qoladi, olaverasizlar. Nechi pul? 3 million 900 ga. Hammasini, uchovini. 3 million 900 ming. Nechi million tushadi, kara-kara olaverasizlar. 3 million 900 ming, uchta. Qo'chqor, uchovi ham qo'chqor. Bittasi inchimi? Bittasi inchi. Ikkitasi qo'chqor. 3 million 900 ming. 120 ming, ha? Bo'g'oz aniq bor. Nechta tug'adi bir qo'shni? Nechta tug'adi? Bo'lmasa men 10 ta 12 ta tug'sa beradi. 10 ta 12 ta. 150 so'm bo'lsa baraka. 25 mingdan bir donasi. 25 mingdan mana hammasi. Bular 30 ming, 35 ming, ha? 40 ming. Bular 25, 20 ming, ha? Kichkina chiroyli quyonchalar olaverasiz. Tovuqlar qancha ekan? Nechi puldan? Tovuqmi, xo'rozmi? Xo'roz aka. Nechi puldan? 100 dan deyapman, kestirib beraman. Ya bozor qancha puldan? 50 60. 50 deyapti. 50 dan. 200 ming olishammi bu yoqda? Olisham. Ya olishtirma. 200 ming. Bu qancha bilyapsiz? Bilaman deb qolgan xo'roz, bilaman. Narxi 250 ming. 150 ga. Mana bu zo'r, mana bu. Bu zo'rmi? 200, 250, 150. Mana 300 ming. Qaysi 300 ming? Telefon nomer aytqani qoldirsan. Telefon nomer ber. 97lik. Ha. 381 380 1 25 25 05. Mana shu. Nechi pul berasan? Nechi pul berasan? Ayt, ishqiboziga. Ularga 250. 250 ga berasan, ha? Mana ishqiboziga. Ha, 250 mingga telefon qilib berasan. Chuchacha qo'shiladi. Ya olishtirma, olishtirma. YouTube'ga mumkin emas, olishtirgan qo'ya olmaymiz. 400 ming. Dakaymi bu? 400 ming. Qancha beraman dedi bozor? Bozorni 260. 260. Olib turing, olib turing. Ha? Ketadi aka. Tovuqlar qanchadan ekan? Xo'roz 5,5. Kurkalar qancha kurkalar? Kurkalar 200 mingdan aka. 200 mingdan. Kelishtirib beramiz. Kelishtirib berasiz. Tovuqlarchi? Tovuqlar xo'rozlar mana 70 mingdan. 70 mingdan. Ha. Bir amachalar. 70 mingdan hammasi podrat, ha? Ha. Mana shu tomon qo'ying. 200 dan kami bor. Bormi bularda? Bor yana. Nomer aytib qo'ying. 90lik 90lik 890 890 50 51. 50 51. Qayerdiki? Temirchiniki. Temirchiniki. Ha, telefon qilaverasizlar. Kurka kerakmi? Patak etsam yapon. Xo'roz, hamma narsa bor ha bu sizga. Quyon ham bor. Quyon ham bor. Bo'ldi. Bog'lanaverasizga. 70 mingdan 200 mingdan kam bor kurkalar. 4 millionga 6 million aytilyapti. 4 millionga bermaysiz. Qo'chqor ham boqilganda bular. Boqilgan qo'chqor. 4 millionga noqmas. Dehqonmi olib sotarmiz? Dehqonmi? Nomerni aytib qo'ying da. 91lik 073 073 32 00. 32 00. Qayerdiki? Chorqiniki. O'li sizga bog'lanaveradi. Necha yo'l bo'lsa ketadi? 5 dan ziyod bo'lsa ketadi. Og'ira kattada boqilgan ekan. 70-80 uradi joyiga. Bundan bormi yana? Yana bormi bundan? Shuni. O'li sotilib ketsa, sotildim, sotilmadi telefon qilaverasizlar. Lekin katta zo'r boqilgan ekan. 5 dan ziyod bo'lsa ketadi. Ha? 3 milliondan. Har biri 3 milliondan. 6 million. Bo'g'ozmi? Rossiyskida bular. Bo'g'oz o'xshayapti-ku. 3 milliondan 6 million. Bozor qanday? Jupiga, ikkoviga, bir joyga. 4 million. 4 millionga bermadi. Telefon nomeri ayting ha. Telefon nomer. Ya ayting, ayting. Bo'ldi, nomerni qoldirmayman, shu yerga sotaman deyaptilar. Boshqa yo'q ekan. Boshqa bo'lsa nomerni qoldiraydim deyaptilar. Sotaveraman deyaptilar. Ular sizdanmi? Qancha bo'lyapti? Qo'zicha qancha mana bu yerda qo'zi? 2 million. 2 million berasiz. Bozor qancha qildi? 1 million 700 ming. Urg'och ha? Urg'och. Bular qanchadan qo'chqorlar? 3 million, 5 million qo'chqor bular emas, kami bor. Shu bor, 4 million, 5 million. Shu eng arzoni 1 million 700 ga, 1 million 700 dan tepasi ekanda. 1.5 ga ham qo'zi ko'rmadim-da. Yo'q, 1.5 qilyapti bermaydi. Ya qo'ylar qimmat. Yo go'sht qancha bo'ladi go'sht? Go'sht bilmayman. Bir yuzi 15 bo'lyapti ha? Qo'ydiki shunday. Qo'ydiki. Molniki 5. 105, 110 bo'pti. 105 dan olib. Ho'kiz go'shti ko'tarilib ketyapti. Dollar 1 million 300 ming bo'lyapti. Narxlar aytib o'tyapmiz. Dollar 1 million 300 ming. 2 yosh. 2 yosh 5 million 800 ga puli chiqdi. 5 million 800. Necha 6 bo'lsa berasan? 6 million. Nomerni aytib qo'yaylik. 91lik 637 60 Ya, oxirini eshitmadim. 64 0 16 oxiri. Jup-jup aytdi, mana shovqinga eshitib bo'lmayapti. Urug'likka yaraydimi? Ha, urug'likka. 6 million bo'lsa ketadi. Olib borib ham berasan. Katta qo'chqor. Necha bor qoldi? 1 metr ekan o'zi ham bo'yiga. 20 milliondan yo'q bo'ladi turkiyaga. 20 milliondan. Ha. Telefon nomerlari 99 641 1500. To'g'rimi? Qayerga tushadi? Afrikaga tushmadimi? Nima 75 qo'ysin? 25 milliondan donasi deyapmiz. 25 milliondan. 20 milliondan bozor qildi, ha? 20 milliondan bozor qilyapti. Endi hazil huzul ha o'z yo'liga. Endi bozor realni 20 milliondan qilib turibdi. 25 milliondan mana aytyapti. Qanday bo'ladi? Avlikol, чисто. Avlikol. Bir-birini yalab tashlagan bular. Yakka bo'g'izdan sani moli. Bu yakka stansiyasi. Bu kelyaptimi, obdi? 20 milliondan 80 million so'rayapti to'rtalasi. 80 million so'rayapti. Bu chorshanba bozoriga kelaverasizlar. Mana Avlikol yangilik hech kirmaychida, kiribdi bitta. Aka, mana shu o'yindan taylang. O'ylab turay. Sotilgan variant shu. Sotilibdi bag'la sotib. Qancha? 9.5 dedimi? 9 million 100 ming. 9 million 100 ming. Shved urg'ochi. 9 million 100 ming. Zo'r ana. 9 million 100 ming. 1.15 bo'yiga. Chiroyli shved tana. Mana do'stlar, dastlabki videoga oldik hammasini ozroq-ozroqdan. Bozor davom etyapti. Tur 5 gacha davom etyapti. Video mana shu tugatib qo'yamiz, like bosamiz. Mana shu videoni tugatib qo'yamiz. Ertaga kitob bozori chiqadi nasib bo'lsa. Obuna bo'lib qo'yamiz, bitta like bosamiz do'stlar. Ko'plar like bosmayapti. Qilgan mehnatimizga like bosib yurish, like rivojlantiradi kanalni. Mutlaqo tekin, prosta rahmat sifatiga bo'ladi. Ertaga nasib bo'lsa kitob bozoriga boramiz, kitob bozorini chiqaramiz. Muntazam ko'rib borasizlar do'stlar. Telefon nomerida qoldiramiz, reklama uchun pastga Telegramga o'tib mollarni, chorvalarni chiqarib beraveramiz, do'stlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Erta kitob bozorini chiqaramiz. Obuna qilib qo'yamiz. Layk bosamiz. Kommentariyada fikrlar yozib qo'yaveramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.